Ey dadasi, sizni aka-ukalaringizni pul so'rab kelishidan zerikdim. Bugundan bizni desangiz bularga 1 so'm yordam bermaysiz. Yo siz ayting, yo men o'zim aytaman aytolmasangiz. Menga qolsa, unaqa jigarlarni boridan yo'g'i. Ha bo'ldi xotin, kechaman o'sha jigarlarimni. Menga o'g'illarimni chaqirib bor, ikki og'iz gapim bor. Dada tinchlikmi? Hozir gapiradigan gapimni ikki quloqingga kuyib ol, ikkalang ham. Hoziroq bir-biringdan kechasanlar. Umringning oxirigacha bir-biringga umuman yordam bermaysanlar. Yordam bersang, men senlarni otangmasman. Dada? Dada? Voy dadasi, tavba deng. Sen jim tur. Gapimni tushundingmi ikkalanga? Voy siz ota bo'lib bularga nima deyapsiz? Axir bir-biringga aql bo'lgin, umringda oxirigacha bir-biringga yordam bergin, qo'llab-quvvatlagin deyishdi o'rniga. Bizni ko'zimiz ochiqligida bular bir-biridan ketsa, bizdan keyin nima bo'ladi axir? Axir men onaman-ku, menga nimani ravo ko'ryapsiz? Yo'g'e, sen onamisan? Sen meni o'tib ketgan onamga nimani ravo ko'rgan bo'lsang, men ham senga shuni ravo ko'ryapman. O'zing ham o'yla, ona bo'lsang. Men hozir jigarlarimdan ketsam, meni onam go'rda qanday yotadi?